Assalomu alaykum aziz kitobsevar, she'rsevar, ilmsevar birodarlarim, do'stlarim. Sizlarga o'qib beradigan she'rimiz birodarlarga. Nogoh birodarimdan, dil dardimga dorimdan, so'zi shirin bolimdan, kelganda xat xush xabar, Allohim deb yig'ladim. Yaqin uzoq olisdan, rang ro'yi turfa tusdan, berganda birodar Rob, ko'ksimga tegib oftob, Allohim deb yig'ladim. Robbi payg'ambarimga aytilgan nashidalar ko'nglimni yashnatardi, nurga jon baxshidalar uyqudan uyg'otardi, Allohim deb yig'ladim. Yig'layverdim Alloh deb, yuvildi qalbdagi dog', kirib oldi Qur'onim dil to'riga buyuk bog', rohat bo'ldi zikrlarim, nuri ziyo fikrlarim, Allohim deb yig'ladim. Faqat Robbim sog'inchi yashnatardi yurakni, dildan his etardim o'zimga ne kerakni, Allohim deb yig'ladim. Allohim berganing yuz, birodarga jon fido, so'zlari zikr tasbih, yaxshidan qilma judo, Allohim deb yig'ladim. Ko'p bersa ham Alloh bersin, cho'p bersa ham Alloh bersin. Rob berganda baraka, birodarlar berganim, Allohim deb yig'ladim. La ilaha illalloh, Muhammad Rasululloh, birodarlar berganim, Allohim deb yig'ladim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.